Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Rustamjon va bugungi dasturimizda juda ham ko'pchilik akalarimiz, ukalarimizni xohish istaklarini inobatga olgan holda selxoz texnikalar, kombayn, traktor, mini traktor, yer haydaydigan, shunga o'xshash texnikalari sizlarning e'tiboringizga taqdim etamiz. Juda ham ko'pchilik bizga video yubormoqda. Ana shu videolar asosida, videolar yetmagan holda rasmlar va o'sha texnikalari YouTube'dan ishlashini topib turib sizlarga videosini ham qanaqa ishlash, tushuncha paydo bo'lishi uchun videosini ham qo'shib yuboryapmiz. Azizlar, dasturimizni ko'ringlar. Agar ma'qul kelsa, mana shunaqa format videosidagi izohga o'zingizning fikringiz bu borada yozib qoldiring. Marhamat, endi boshladik. Assalomu alaykum. Mana bugun mana shu kombaynni reklamaga qo'yyapmiz. Aktori degan kombayn. 2011-yil. Holati o'ta a'lo. Bundan ham yangi. Million gektar o'radi. Parasol kılardı geçerli. Azizlar, mana bu ekraningizda ko'rib turgan selxoz texnika kombayn Don 680M hisoblanadi. Baquvvat kombayn. Ovozlari biroz texnikani dovushi chiqib turgani uchun, o'tolib yurishlarini ko'rsatib berganlar uchun biroz sekinroq eshitilib qopti. Shuncha qayta ma'lumotlarni berib yuboramiz. Ko'rib turibsiz, mana shu. Ushbu texnika asosan poya, makka, xashak, bedi o'tovlarni urishga mo'ljallangan. Mana ekraningizda ko'rib turganingizdek, o'tni bita qo'ymay tagi bilan urib, hattoki o'sha mayda chiqqan joylari ham urib, mandoq qilib maydalab traktorga solib beradi. Qulayliklar juda ham ko'p. Qishloq xo'jaliklarida o'sha fermerlarga juda ham muhim bo'lgan, noyob bo'lgan texnika. Endi ma'lumotlarni berib o'tadigan bo'lsak, mana shu ekraningizda ko'rib turgan Don 680M kombayni 2011-yil chiqqan, bir kunda 10 gektargacha o'radi. Bir kunda 10 gektargacha o'radi. Rasxoti salarka to'plibasi va 1 gektarga 25 tadan 30 tagacha rasxot qiladi. Mana shunaqa. Endi bir kunda 10 gektar o'lsa 250-300 litr salarka ishlatadi. Xo'p, endi shuncha ko'p rasxoti ekan deyshyapti, lekin qancha topadi, biz egalari bilan bog'landik. Mana video bizga olib jo'natib yuborishdi. Rahmat aytamiz buning uchun. Biz ularga savol berdik. Mana mashincha, mashinaga texnika ekan, zo'r ekan. Qancha topadi bir kunda desak, aytdilarki, 1 gektariga salarkasini o'sha quyib beradi. Undan tashqari salarkasidan tashqari, rasxotidan tashqari xullas 8 ming so'm pul olamiz deyishdi. Bu Farg'ona viloyati Qo'qon tumanini o'sha bir qishlog'idan kelgan texnika fermerlariki. Mana shunaqa hamma joyda har xil narx. Endi o'rtacha mana 8 mingda oladigan bo'lsa, 10 gektar o'radigan bo'lsa, bir kunda 8 million so'm pul topadi. Rasxotidan tashqari sof foyda. Mana shu texnika sotiladi azizlar. Ko'rib turganingizdek, narxi keladigan bo'lsak, endi topishi ham juda ham yaxshi ekan. Narxi ham shunga yarasha 46 ming dollar deyishyapti. Telefon qilib yana o'zingizlar ma'lumotlar olishingizlar mumkin. Mana ekranda ishlashlari hamma joyda, yangi traktor, kombayn texnika ishlashlari yaxshi, hamma joyda garantiya deyishyapti. Sotishayotgan xullas, mana ko'rishingiz mumkin. Motorlari, balonlari yangi. Mana shunaqa. Demak azizlar, qishloq xo'jaligida ishlaydigan texnikalar narxi bilan tanishtiruvchida davom etamiz. Navbatdagisi ham kombayn, markazi kombayn Dominator Class 130, Xorazm viloyatining texnikasi, ishlab chiqarilgan yili 2006-yil. Holati yaxshi, ishlab turgan, pul topib turgan mashina. Xo'p, demak bilasiz, O'zbekistonda mana bug'doylar juda ham ko'p ekiladi. Qishloq xo'jaligida fermerlar bug'doy va paxta ekishadi asosan va bu kombayn bug'doy o'rishga mo'ljallangan zamonaviy texnika. Hozir mana ko'rib turibsiz, bug'doyini donini alohida, poyasini alohida qilib chiqarib bera oladi. Mana ko'rib turibsiz, buni ham ishlash jarayonini siz uchun xuddi o'sha markadagini topdik va mana sizga hozir videosini taqdim etmoqdamiz. Ushbu traktor, ushbu kombayn ko'rib turibsiz, donini ichiga yig'adida, somonini orqasidan to'kib ketaveradi. Donini mana to'lgandan keyin traktorga to'ldirib beradi.
qulayligi shu nima qila oladi. Mana shu ishlash jarayoni. Xo'p, demak, narxiga keladigan bo'lsak, 90 million so'm kami bor. Kamaytirib beriladi. Holati yaxshi ishlab turgan mashina hamma joyda ishlaydi ushbu texnikamizda. Agar olmoqchi bo'lganlar 93-744-0055 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, bemalol kelishib olishingiz mumkin. Azizlar, marhamat ko'ring, ma'qul kelsa oling. Navbatdagi texnikamiz, ko'rib turganingizdek, traktori biroz kichikroq, ixchamroq, kichikroq joylarga, katta traktor kira olmaydigan joylarga, hovlingizga, mana shunaqa joylarga mo'ljallangan. Buni markasi Chimgan 304, Farg'ona viloyatining mashinasi, ko'rib turibsizlar. Ishlab turgani holati yaxshi, motor korobka hali ochilmagan, ish kuzatmagan, cho'tki ishlaydi. Hamma narsasi joyida. Farg'ona viloyatining texnikasi, narxi 8000 dollar kami bor. Hozir e'tiboringizga mana shu mashinani ham ishlash jarayonidan ozgina videorolik tayyorlaganmiz, ko'rasiz va biroz tasavvurga ega bo'lasiz. Azizlar, navbatdagi qishloq xo'jaligi uchun mo'ljallangan mashinamiz Belarusiya traktori 1989 yil chiqqan Toshkent viloyatining mashinasi. Motor korobkalar umuman ochilmagan, balon va akkumulyatorlar yangi o'rnatib qo'yilgan. Motori 1 gram yog' yemaydi, holati a'lo darajada. 89 yil chiqqan bo'lsa ham yurishlari ishlashlariga garantiya bor. Demak, ushbu traktorimizni olmoqchi bo'lsangiz, Toshkent viloyati Buka tumanining traktori 98li 344-33 raqamlari telefon qiling. Narxini 55 million so'm kami bor deyishyapti. Kamaytirib, yo'lida qilib, chiroyli qilib berishadi. Belarusiya traktori baquvvat qilib ishlangan, ko'rib turibsizlar, holatlari ham yangi mana. Traktor UMZ 1991 yil chiqqan Belarusiya traktori hozirda 4 kunda Qoraqalpog'istonda ishlab turgan, pul topib turgan mashina texnikamiz, qishloq xo'jaliginiki. Demak, motor, korobka, hamma yo'g'i yangi remont qilib qo'yilgan, holati yaxshi. Ko'rib turganingizdek, orqasida haydaydigan detallari, zapchaslari bor. Demak, ushbu traktorimizning hozir kundagi narxi 50 million so'm kami bor. Telefon raqamlari 91-371-63-63 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bemalol kelishingiz mumkin. Hozir sizni e'tiboringizga mana shu traktorni ishlash jarayonidan ham biroz ko'rsataman. Shu o'tilish yurishlarini ko'rib, ma'qul kelsa, keyin telefon qilib o'zingiz olishingiz mumkin. Mana shunaqa 91 yil chiqqan traktor azizlar. Yumsi ora devita так шумала мене. Кто там жалился, сказал, что Юмс-то негодяйна техника. Мужики, Юмс без передка, МТЗК без передка, перервена пополам, я считаю. Дивіться, яка пахота. Це ж він без передка, мужики. І він шмале, блядь. Я считаю, ну, дивіться. Тут пахота бадьора. Чат димить, конечно, важко, ну він іде. Мужики, я колись пробував на... У мене вдруга МТЗК був без передка. Він на огороді не оре, блядь. Да, я понимаю, як передок ще. Ну, без передка це, блядь. Ну, я считаю, МТЗ це без передка це каліка. Не обіжайтесь, звісно, може, у кого і підписчиків моїх є, і все. Ну, МТЗ без переднього моста це не трактор, взагалі, мужики. Як Юмзом хоч що-небудь можна робити, це бачите, вони пашуть без всяких питань. Ось інверга, звісно, уранка, звісно. Страшно. Страшні, блядь, глиби і все. Ну, він іде. Звісно, може хтось скаже по надіжності.
Bizler kurtturupçular navbattaki traktörümüz hem 2 ve 1 2 teşi bacarı orada orkada ekskavator oldu da atıvalı bar. Kurtturgenizdeki Belarusya'nın Yumaze firması tamamen işlep çıkarken traktör Yumaze. Hop, raçok, raçok deyildi. Demek, şu bu traktörümüz hala talo, işleşleri yakşı. Kurtturgenizdeki Toshkent vilayetinin muşinesi. Almashtiramiz deganlar, Kamaz, Samosval yoki Gentra'ga barteram bo'ladi. Narxi 120 million so'm. Olmoqchi bo'lsangiz 93 399 22 21 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling.